Bas hovlilaringizni toza tutinglar dedi. Qarang, Rasulimiz alayhissalom bizlarga Allohning pokligini eslatib turib, yana alohida ta'kidlab o'tyapti. Poklik deganda faqat jismiylarda, kiyimlarda tushunmanglar, balki hovlilarda ham toza tutinglar deyaptilar. Hovlilarni toza tutishlik, musulmon odam yashaydigan joyini pokiza tutishlikda katta hikmat bor ekan azizlar. Farishtalar eng yomon ko'rgan narsalardan bittasi badbo'ylikda. Badbo'ylikni, yomon yoqimsiz hidni, axlatni, mana shunaqa pokizasiz narsalarni farishtalar yomon ko'radi, u yoqqa kirmaydi. Keyin biz yuraveramiz, nimaga meni ishim yurishmayapti, nega rizqim bo'lmayapti, nega baraka yo'q? Axir nopok uyda qanday baraka bo'lsin? Chunki bizni rizqimizga duo qilib turadigan farishtalar kirmayapti-ku uyimizga. Farishta doim duo qilib turar ekan, har kuni mana shu sohib uyni egasini haqqiga duoda bo'ladi azizlar. Biz o'sha duoda bardavom qilmoqligimiz uchun pokiza qilib turishimiz kerak uy joylarimizni.